در حقیقت اوزرا مهر عاقبت سخاوت و مروت ko'rsatish nogironlar yordamga muhtoj insonlar holidan xabar olish kabi savobli ishlar xalqimizga xos fazilatdir. Joylarda 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni munosabat bilan o'tkazilayotgan tadbirlar haqida muxbirlarimiz xabar beradi. O'zbek xalqi bolajon xalq, hech bir bola mehr va e'tibordan chetda qolmaydi. Xalqaro nogironlar kuni munosabati bilan o'tkazilgan tadbirning navbatdagisi Toshkent viloyati Qibray tumanida psixofizik rivojlanishi buzilgan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan tipdagi bolalar uyida bo'lib o'tdi. Bilasizmi, qaysi tur bolamiz zana o'sha imkoniyati cheklangan bo'lishiga qaramasdan qaysi tur bolamiz she'r aytishga layoqati kuchli, qaysi tur bolamiz rasm chizishga, yana qaysi tur bolamiz aktyorlik mahoratida kuchli o'zini chiqishlarini namoyon qildi. Olatda biz mana shu bolalarimizni hammasini ko'zdan kechirib o'sha mashg'ulotlarimiz, bo'sh paytlarimiz davomida o'sha bolalarni shu qobiliyatlarini o'stirib borishga harakat qilamiz. Mehrimiz sizga bolajon nomli tadbirda imkoniyati cheklangan va ijtimoiy himoyaga ehtiyojmand bolalarga quvonch shodlik ulashildi. Bayramda Qibray tumani hokimi, O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi, Yoshlar teleradio kanali ijodkorlari o'zlarining bayram tabriklari bilan bolajonlarni xushnud etishdi. Mening ismim Ziyoda, yoshim 5-da. Bugun bizani bayramimiz bo'ldi. Ko'p mehmonlar kelishdi. Ayiqlar kelishdi. Biz o'ynadik. Sovg'alar berishdi. Biz juda ham xursandmiz. Mazkur dargohdagi tarbiyachi va tarbiyalanuvchilar ishtirokida zumrat va qimmat sahna ko'rinishi namoyish etildi. Guvohi bo'lib turganingizdek, ushbu bolajonlar ham tarbiyachi onalari bilan birgalikda sahna ko'rinishida mohirona rol ijro etishdi. Shuningdek, bayram turli xil qiziqarli namoyishlar, she'r va raqslarga boy bo'ldi. Tadbir so'ngida imkoniyati cheklangan bolajonlarning ko'nglini yanada ko'tarish maqsadida ularga sovg'alar ulashildi.